18. Kun tug'di Ali oy to'ldig'i adolat sifatlarining qandoqligini aytdi. Ali aytdi: "So'zlaringni aniq tushundim. Bularni yeshib so'zimni aytay. Men seni dastlabki kuni chaqirdim. Shu kuni hurmat ko'rsatib o'rin berdim. Ashu ajoyib ishlarni menga ko'rsatib, meni qahrlantirding, ammo o'zing mahkam turding. Buni ko'rib g'azablansam, toptani qilding. Buningga savr qildim, yana chiroyingni turding. Sen menga men baxtman, meni bilib ol. Sana uqtirib bundoq qildim, buni uqib ol deding. Nima uchun undoq qilganingni ayrim izohlab berding. Men hamma narsani ochiq tushundim. Shu chog'da o'zringni qabul ko'rib kechirdim. Ondan fazilatingga yarasha seni qadrladim. Bugun men o'z mijozim va barcha fazilatlarimni sana ko'rsatdim. Qarag'in, men adolat va qonunman. Qonunimning sifatlari munulardir, diqqat qil. Qara, o'zim ustida o'ltirgan bu kursining 3 puti bor, ey dilimning huzuri. 3 putliq narsaning hammasi qanqaymaydi. 3 puti tuz tursa qimirlamaydi. Agar 3 putning birasi egilib ketsa, qolgan 2qismi qing'iydi, kishi yiqiladi. 3 putliq narsaning hammasi to'g'ri tuz bo'ladi. Agar 4 putliq bo'lsa, qara, biri agri bo'ladi. Qaysi narsa tuz bo'lsa, hamma yeri uz bo'ladi. Barliq uz narsaga sepsasang, qilmishimi tuz bo'ladi. Qaysi narsa qing'aysa, u agri bo'ladi. Agri narsalarning hammasi yomonning uruqi bo'ladi. Har qanday tuz narsa pukilsa, tik turmay yiqiladi. Qaysi narsa to'g'ri bo'lsa, yiqilmay mazmut turadi. Qara, mening odatimmi egilmas, to'g'ridir. Agar to'g'rilik egilsa, qiyomat bo'ladi. Men ishlarni to'g'rilik bilan hal qilaman. Kishilarni bag toifasidan, qul toifasidan deb ayirmayman. Qo'limdagi bu xanjar pichoq pichadigan qoraldir, ey qudratli kishi. Men ishlarni pichoqdek kesaman, pichaman. Da'vo qilg'uvchilarning ishini uzartmayman. Shikar zo'rliqqa uchrab, ishkimga kelib, mendan adolat tilagan kishi uchundir. U kishi shikardek lazzat bilan qaytadi. So'yinch tepib, chiroyi echiladi. Zahar o'tini o'zi zo'ravon, haqiqatan tazgan kishilar ichidi. Ular janjallashib menga kelsa, men adolat bilan hukm qilsam, zahar ichgandek azoblanganligini ko'raman. Qopiqimning turilganligi, suturlik bo'lishim, yuz xotira qilmaslikim oldimga kelgan zo'ravonlar uchundir. Mayli o'g'lim bo'lsin yoki yaqinim tonishim bo'lsin, mayli yo'lovchi, o'tkinchi yoki mehmon bo'lsin, qonun oldida har ikkilisi men uchun birdek. Hukm qilganda hech biri menda farq topolmaydi. Qara, baylikning uli haq adolatdir. Baylar odil bo'lsa, hayotda halovat bo'ladi. Aqlli kishi buningga taqlid qilib shundoq so'z aytgan. Kimki aqlning so'zini esida tutsa, ishi o'ngishli bo'ladi. Baylikning uli adolat ustiga qurilgandir. Baylikning yiltizi adolat yo'lidir. Bey elga qonun yurgizsa, u adil bo'lsa, istagan orzu tilaklariga erishalaydi. Oy to'ldining alayka suoli. Oy to'ldi, yana aytdi: "Ey davlatlik Alay, nima uchun Alayning eti kun tug'di bo'ldi?" Alayning oy to'ldig'i javobi: Alay aytdi: "Olim mening adolatlarimni ko'rib, kunga taqlid qilib bu otni qo'ydi. Kunga qarag'in, kamaymaydi, faqat to'lin bo'lib turadi. Yo'riqligi doim o'xshashli kuchlikdir. Mening qiliqlarimmi uningga o'xshaydi. Adolat bilan to'lib turadi, o'ksib qolmaydi. Ikkinchidan, kun chiqsa jahon yo'riydi. Yo'riqligini barcha xalqqa yetkazadi-yu, o'zi o'chmaydi. Mening qonuniyatim shundoq, o'zim yo'qolmayman. Odatim va so'zlarim barcha xalq uchun birdakdir.
Üçüncüdün, gün çıksa yerge issiqlik beradi. Yerda rengarang gül çiçek içiladi. Mening qonunum qaysi elga yetib borsa, u el qoramtoshliq yer bo'lsa-mu obodlashadi. Chiqqan kun yaxshi yoki yomon demaydi. Hammaga birdek yo'riqlik beradi, o'ksib qolmaydi. Meningmi odatim aniq shundoqdir. Mendan hammaga barobar o'lish tegadi. Yana kelib kunning burchi turg'un bo'ladi. Turg'un deganim uning asosi mustahkam deganimdir. Kun burchi arslan. Bu burch tavranmaydi. O'rnidan tavramaganligi uchun o'yi buzilmaydi. Mening odatlarimga baq, doim bir xildir. Yo'riqlik berishda hargiz o'zgarmayman. Oytoldining alayki savoli. Oytoldi aytdi: "Ey davlatman Ali, jahonda el so'ra noming yeyilsin. Men bu uzun yo'l yurib, mushaqqat chekib, yerib charchab oldinga keldim. Bundaq odating, fazilating borligi uchun kuchlik orzu qilib, sening xizmatingga keldim. Menga aytqin, qanday xizmat qilay? So'yinadigan ishing nima bo'lsa shuni qilay. Xizmat bagning talabiga loyiq bo'lmasa, qancha mushaqqat chekkan bilanmi xizmati yaramaydi. Xizmat bilan yuksalgan, baxtga erishgan elining dangdor odami nima deydi? Angla. Agar xizmatkor begiga xizmat qiladi ekan, baglarni rozi qilish yo'lini qattiq tutish kerak. Baglar ro'yi bo'yicha xizmat qil. Xizmatidan bag rozi bo'lsa, baxt eshigini ochadi. Xizmatchi xizmat qilishni bilsa, to'rga chiqadi. Xizmat qilishni bilmasa, to'rdan pagog'i tushadi. Xizmatchi begini noiti so'yindirsa, bu qul uchun qadr-qimmatning yo'li ochiladi. Aligning oy to'ldig'i javobi. Alig aytdi: "Endi men so'zlaringni tushandim. Mening shodligimni tila, o'zingga qattiq ehtiyot qil. Men sana yaramsizlarni aytay. Yaramsizlarga yaqinlashma, pak yurgin. O'zim yoqtirmaydigan narsalarning biri yolg'onchilikdir. Uningdan qolsa zo'ravonlik qilganlardir. Tabiati oshko'z, o'zi ishda ham bo'lganlar, mijozi oldirang'u, ko'zlari hayosiz bo'lganlar, ish ustida qahrlangan, g'azablanganlar, bekor talab, haroqkash va qo'li agri bo'lganlar. Bu xil kishilar menga yaramaydi. Buni amri senga ochiq oshkora aytib berdim. Sen menga munosib holda yarashni xohlasang, bu bir qancha narsadan o'zingni yiroq tut, ey shuhratli kishi. Shundoq qilsang, kundan kunga menga yaqinroq bo'lasan. Mening senga bo'lgan hurmatim, iltifotim oshadi." Oytoldining alayki savoli. Oytoldi dedi: "Bularni angladim. Yana bir so'zim bor, unimi aytib ber. Yaxshilik qandoq bo'ladi? Nimaga o'xshaydi? Yaxshining mijoz xulqi qaysi tariqada bo'ladi?" Aligning oytoldiga javobi. Alig aytdi: "Yaxshining mijoz xulqi foydali bo'ladi. Xalqqa manfaati tegadi. Xalqqa hamisha ko'p yaxshilik qiladi. Kishidan shuhrat tilamaydi, minnat qilmaydi. O'z foydasini ko'zlamay, kishilarga foyda keltiradi. Bu foydasi uchun badal talab qilmaydi." Oytoldining alayki savoli. Oytoldi yana aytdi: "Bu so'zlarni tushandim. Yana bir tilakimni sendan so'rayman. Menga to'g'riliq haqida so'zlab bergin. İnsanning hayotini yo'ritadigan to'g'riliq qandoq bo'ladi? Nimani to'g'ri yo'l deb ataydi? To'g'riliqning uli qandoq bo'ladi?" Aligning oytoldiga javobi. Alig aytdi: "Qara, to'g'ri erning tili bilan dili birdek bo'ladi. Ichi teshidek va teshi ishidek bo'ladi. Chin va to'g'ri kishi ana shundoq bo'ladi. Yurakini olqiniga elib, insonlar oldida uyalmasdan yuralaydigan bo'lsin. Baxtli bo'lib, yuksalish uchun kishiga to'g'riliq zarur. Ishonginki, to'g'riliq kishilikning nomidir. Odam qiz nodir emas, balki kishilik qisdir. İnsanlar az emas, balki to'g'riliq ozdir. Buningga taqlidan
shoir ushbu so'zni aytgan. Endi sana so'zladim, senmi ko'gin? Menib yurgan inson nihoyat ko'pdir. To'g'ri, chin va haq odam men uchun nihoyat aziz. Kishi qadrlik emas, balki kishilik qadrlikdir. Aql idrok to'g'ri, chin kishilarni maqtaydi. Oytoldining alayka savoli. Oytoldi yana aytdi. Davlatman alay, menga endi bu so'zning sirini ichib ber. Yaxshi kishilarning yomon bo'lishi mumkinmi? Yomonlarmi bir kuni yaxshilarga agishami? Aligning oytoldiga javobi. Ali aytdi. Yaxshilar ikki turlik bo'ladi. Buning biri haqiqiy holda yaxshilik yo'lini tutadi. Biri onadan tug'ilibli yaxshi bo'ladi. U to'g'ri va durust hayot kechiradi. Qara. Yana biri taqlid yo'li bilan yaxshi bo'lganlar. Ular yomonga qaytilsa yomonlik qiladi. Yomonlarmi ikki turlik bo'ladi. Bularning har ikkisini o'xshash yomon hisoblama. Bulardan biri tug'mi yomonlardir. Bunday kishi o'lmaguncha kiri tozalanmaydi. Yana biri taqlid yo'li bilan yomon bo'lganlar. Bularning do'stlari yaxshi bo'lsa, umi yaxshi yo'lga mangadi. Tug'mi yaxshidan doim yaxshilik keladi. Jahon xalqi uningdan foyda oladi. Tug'mi yomon bo'lsa, uningga davo yo'q. U dunyo uchun balo va xalq uchun jutdir. Buningga taqlidan aytilgan bir turkcha masal borki, buni angla va tushunib o'zlashtirgin. Yaxshi odat oq sut bilan kirgan bo'lsa, bundoq kishi o'lganga qadar o'z odatini o'zgartmaydi. Kishining tabiati bilan qo'shilib yaratilgan qiliq o'lim buzmagacha hargiz buzilmaydi. Onaning qornida paydo bo'lgan mijoz va odat bo'z yer qetiga kirgandila ketadi, ay dona. Agar yaxshiga bir yomon yo'ldosh bo'lsa, uning qilmishlari yomonnikiga o'xshash yomon bo'ladi. Yomon yaxshi bilan birga qetilib yursa, barliq yaxshiliklarga yetmak uchun mash'alga erishadi. Qara, yana bir sabab shuki, yaxshi bilan yomon yiqilish tufaylidan yo'lini to'g'rilab oladi. Begi yaxshi bo'lsa, barcha xalq tartiblik, qiliqlari yaxshi, xuy-payli go'zal bo'ladi. Baglar yaxshi kishini o'ziga yaqin tutsa, yomonlarmi yaxshi ish qiladigan bo'ladi. Yomonlar baglarga yaqin bo'lsa, eldi yomonlarning qo'li uzrab ketadi. Yomonlar bosh ko'tarsa, yaxshilar yo'qoladi. Yaxshilar hukmron bo'lsa, yomonlar oradan ketadi. Agar baglar baxt belgisi sifatida yaxshi bo'ladi ekan, butun xalqmi shubhasiz yaxshi bo'ladi. Agar baglar o'zi yomon bo'lsalar, u elda yomonlarning yuzida shodlik jilva qilmaydi. Baglar begi bir yaxshi qonun turg'izganki, yomon uchun eng yaxshi chora jazo va zindondir. Agar xalqning boshchisi yaxshi bo'lsa, uning barliq xizmatchilari yaxshi bo'ladi. Agar baglarning o'zlari yaxshi bo'lsa, butun xalqi beyidu, dunyo tuziladi. Oytoldining alayki savoli. Oytoldi yana shundoq dedi. Bularni tushandim. Ali bu so'zlarni nihoyat to'g'ri aytdi. Bu yaxshiliklarni kishi yaxshi deb biladi. Foydali bo'lg'ini uchun shundoq qilishni xohlaydi. Uni butun inson so'yidi, xohlaydi, orzu qiladi. Uni istaganlar uning qandoq erishidi? Alining oytoldiga javobi. Ali aytdi. Yaxshilik esil narsadir. Esil narsani doim esil kishilar xohlaydi. Qaysi narsa esil, nodir va qadrlik bo'lsa, uni amalga oshirish barcha kishiga eg'ir tushadi. Yomonlik va uni qilg'uvchilar qadrsizdir. Yovuz ishmo qadrsizdir. U yomonlikqa ep boradi. Qandoq narsa qadrsiz bo'lsa, yerda yotadi. Tovar durdun qimmatlik bo'lg'achqa to'rda turadi.
Yaxşılık yuqoriga chiqishdek ig'ir ishdir. Yomonlik tövanga tushishdek erishmak osondir. Qara, aql buningga taqlidan bir so'z aytdiki, aqlliqning so'ziga amal qilsa foydasi ko'pdir. Yaxshilik yuqoriga chiqishdek ish hamma kishi chiqolmaydi. Bu ishni qilaman debmi hamma inson qilolmaydi. Qadrlik bo'lgan har qanday narsani bejirish ig'irga tushadi. Bilimsiz va nodonlar buni ado qilolmaydi. Aytoldining alayki savoli. Aytoldi aytdi: "Ey davlatman Ali, yaxshilik shu qadar nom va madhiga erishgan ekan. Uningmi insonlar so'zligidek qusuri bormi? Farosatliklar uni uqqandı. Nima ekanligini bilamdi?" Aligning Aytoldiga javobi. Alik aytdi: "Yaxshilik doim maqtaladi. Yomonlar bo'lsa, uningdan qusur topmoqchi bo'ladi. Kishilarga doim yaqinlik qilg'uchi armo, agar yomonlar bo'lmasa, yaxshi ish qilolmaydi. Yomonlar xo'rlanganligi va kamsitilganligi uchun yaxshilarga kun bermaydi, yaratmay yuradi. Kim yaxshilikni xohlasa, yaxshilik qiladi. Xo'rlash va kamsitilishga pisand qilmaydi. Kimiki bugungi shodlikni tilasa, u yomonlik qiladi, keyin qayg'uradi. Yaxshilik tiligi uchun nima deydi? Angla. Doim yaxshilik qil. Yaxshilikni o'zingga hamroh qil. Yaxshilikning bugun sana hech ziyni yo'qdir. Bugun ishonginki, keyin uning foydasi bo'ladi. Yomonlik bugun foydaliqdek ko'rinsimi, u ati ziyon keltiradi. Buni farosat bilan uqqin. Yaxshilik o'ng bo'lsa, yomonlik so'ldir. So'lingda davzax, o'ng tarafingda jannat bor. Yomonlar bugun qanchalik huzurlansimi, atiki kunda o'kinish bilan azob chekadi. Yaxshi kishi qanchalik xor bo'lsimi, ata u yerda o'kinmaydi. Ishi o'ngishliq bo'ladi. Ey Aytoldi, sen buni haqiqat deb bilginki, yaxshi nom bilan o'lsam, o'kinchsiz bo'laman. Odil kishi naqadar yaxshi so'zlarni aytgan. Odil kishining tili so'zlarga asos soladi. Boshqalar yomon deb yaxshini rad qilsa, ey yaxshi, men seni orzu qilib tilayman. Ey yaxshi, aytqinchu, sana kim to'yidi? Qani berika, men sana to'ymadim, tex oshman. Yaxshi kishi qanchalik xo'rlangan bo'lsa-mu, men shu yaxshi kishiga hamroh bo'lishga roziman. Baglik menga yomonlik bilan keladigan bo'lsa, bundoq baglik kerak emas. Uni sana berdim. Kishining tabiati yomondir. Buni o'z ko'zim bilan ko'ryapman. Halovati nihoyat qisqa, o'kinchi uzun. Buningga taqlid qilib shoir bu so'zni aytgan. Uni uqsang ma'nosi echiladi. Ko'zingni o'tkir qil. Qara, qaysi yaxshi kishi yaxshiligi uchun o'kinadi. Atangan yomonlar oxir qattiq pushaymon qiladi. Yomonlik qilsa, yomonlikning javobi o'kinch bo'ladi. Qo'lingdan kelsa yaxshilik qil, yomonga o'sh ol. Yomon kishilarni qandoqmi maqtay? Nimishqimi yomon ishni arzu qilay? Askilik, paskashlik, johillikning hammasi yomonlarning qiliq odatidir, ey ulug' kishi. Balo, azob, mushaqqat va o'kinchlik ko'z yoshi yomonlik uchun berilgan javob, ey yigit. Qara, bu yaxshi kishilarni qandoqmi so'ymay, bu yaxshi ishlarni qandoqmi maqtamay. Sexilik, odamgarchilik, manfaat va yaxshilik aniqki yaxshi kishilardan keladi. Yaxshi kishi do'stlar ichidagi eng afzalidir. Yaxshi ish ishlarning eng afzalidir.
Do'sting yaxshi bo'lsa, nima xohlasan qila olasan. Yaxshi yo'l tepish uchun yaxshi do'st kerak. Huzur, halovat, orzu, ne'mat, g'urur va xushol-xuramlik yaxshilikning javobi bo'ladi. Ali aytdi, aytoldi. Bu so'zlarni uqqin, so'ragan savolingga shundoq javob berdim. Aytoldining Aliga javobi. Aytoldi yer upib o'rnidan turdi va dedi: "Ey muqaddas baxt, ey yaxshi qonun, dunyoning hokimi bo'lding. Ömrün uzun bo'lsin. Halovat va yaxshilik ichida beshing omon bo'lsin. Bagliking va saltanating buzilmasin. Shod-xuram kulib rohatda yasha. Ulug'liq bilan ko'p allarga hokim bo'l. Baglikingning uli qudrating bilan mustahkam bo'lsin. Orzularing qurimas eqindak eqib tursin. Davlat qeyrimas xizmatchidek doim ishkingda tursin. Barliq xushalliqning hammasi sangla kelsin. Dushmanlar qayg'u bilan zaiflashib o'lsin. Sen har kimning xizmat qilishiga arzisan. Arzigan kishiga xizmat qilsa, baxt eshik ochadi. Xizmat ko'rsatgan va xizmati bilan orzu tilikiga erishgan kishi nima deydi? Angla. Xizmat qilma. Agar qilsang arziganga qil. Layoqatlik bag xizmatkorining haqqini biladi. Xizmat qilma. Agar qilsang sexiyning xizmatini qil. Bilginki, sexiyning uyi oltin, ishki ko'mishdir. Ey xizmat qilg'uchi, xasisga xizmat qilma. Bo'lmasa umring zoyi ketadi, o'zing yomon bo'lasan. Xasis o'z narsasini o'zidan ayaydi. Aytqinchu, qandoqmi boshqaning haqqini beradi? Aytoldi so'zini tugatdi, turib tashqariga chiqdi. Shodliq cho'mib o'z uyiga yo'l oldi. Shundan boshlab tavranmay xizmat qildi. Kechasi ko'zatib turdi, kunduzi aram olmadi. Haqqoniy va sodiqlik bilan xizmat qildi. Ali uni kundan kunga o'ziga yaqin tutdi. Shu xilda yana bir qancha zaman o'tdi. Aytoldi o'z xizmati bilan yuzini yo'riq qildi.